Jigar, maza qilib X7da oqib yurishingiz uchun shunaqa shokolad narxga qo'yib yuboramiz. Hozirdan bitta layk bosib qo'ymasangiz, narxini eshitib esdan chiqib qoladi. BMW X7 ni полный M60 body kitlida, 2019 yil, 72 ming пробег, полный kuzov бронь da. Body kitlarni qarang, mana qarang. Xrustal farasiga ahamiyat bering. Shuni o'zi nechi pul turishini bilsangiz kerak, 3000 dollar turadi deyishadi. Mana qarang, undan tashqari M paket, M боковой lar, Baveniki akustika sistema, pnevmo подвеска si bor. Qarang, undan tashqari off-road rejimlarigacha bor. Пробег i ham 72 ming, ko'p emas. Head-up display, полный panorama, Alcantara olgan потолок. Bunaqa arzon qo'yayotganimizga, o, ko'p yurgan yoki краска si bor deb o'ylamang. Полный kuzov бронь da даже. Срочный ga mana shu X7 ni 79 mingga hozir telefon qilib baraka qilib yuborsangiz bo'ladi. Telefon qilingda, baraka qilib yuboring. Bunaqa narxga turmaydi. Aytgancha, Telegramga birinchi bo'lib qo'ydik. O'sha yerda o'zidan baraka bo'lib ketgan bo'lishi ham mumkin. O'shaning uchun Telegramga o'tib oling deyman doim. Tegdi nomer turgan bo'lsa, hozir telefon qiling.